Assalomu alaykum do'stlar, aziz vatandoshlar. Biz Toshkent viloyati Zangiota tumaniga keldik. Bu yerda 802 bo'lgan uchastka Yevro domimizni, ya'ni Yevro uyni ko'rsatamiz. Mana uchastkamiz oldida yashil maydoni bor. Bu yerda tapchalar qo'yib qo'yishgan, mevali daraxtlarni ko'ryapmiz. Juda ham chiroyli manzarali hududimizni yaratib qo'yishgan. Mana kiraverishimizda darvozaxona, darvozaxonada to'liq burchakka qilingan. Bemalol 6 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi. Bu tashqi darvozamiz ko'rinishi Xilmat ko'chasidamiz do'stlar. Mana uyimizni atroflari. Bu yerda podvallarimiz ham bor. Podvallarni reshotka, ya'ni okochka oynalar qo'yib qo'yilgan. Podvalda tikuv sexlari bor. Albatta videoni ko'rib o'zingiz fikringizni qoldiring va bizni uyimizni hoz boshidan sizga narxini aytaman. 390 ming dollar deyshyapti. Fikringizni kommentariyada qoldirasiz. Mana darvozaxonaning balandligi 5 metr balandlikda qilingan. Demak, bismillahirrohmanirrohim biz kiramiz. Kirganimizda kattagina joyimiz var. Bu yerda bemalol 2 ta avtomashina sig'dirsa bo'ladi do'stlar. Mana chiroyli devordagi naqshlarni ko'rsak bo'ladi. Kirganimizda rakvini o'rnatib qo'ygan, qo'l yuvish yurgandan keyin quritish uchun suv shilkalar ham qo'yib qo'yilgan ekan do'stlar. Bu yerda batareyalar, ana alyuminiy batareyalar ham o'rnatib qo'yilgan. Darvozaxonadan kirganimiz o'ng tarafda asosiy kirish eshigimiz bo'lsa, biz to'g'ridan hovliga kirib, hovlini ko'rsatib va xonadonning ichiga tashrif buyuramiz. Bu yashil maydonimiz, uchastkamizni obshi maydoni 802, 3 o'rindan iborat 12 ta xona. Shundan 4 ta spalni, 4 ta sanuzel va garderobli xonalar, zal, xol, obshi 12 ta xonadan iborat bo'lgan mana shu chiroyli uchastkamiz. Bu yerda ovqatlanish uchun joylarimiz bor. Dam olish uchun kachelar o'rindiqlarimiz o'rnatib qo'yilgan, yozgi kuxna va alohida tashqaridagi sanuzelimiz, ya'ni hojatxonamiz, kanalizatsiya hammasi ishlaydi, suvlarni ko'ryapsizlar, yashil hududlar juda ham chiroyli. Albatta qanchagina fikrlarni ko'proq yozib, o'zingizning fikrlaringizni qoldirsalaring, biz shunga qarab yangi obyektlarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerdan biz podvalga tushib ketsak bo'ladi, aynan mana shu joydan. Podvalga, bu yerda sexga kirsak bo'ladi. Mana bu eshigimiz ham hovliga qaragan asosiy eshiklarimizdan biri, to'g'ridagi eshiklar. Deraza romlarimiz plastik, akvaplastik romlar o'rnatilgan. Mana xonadonning darvozaxona bilan hovlini ajratadigan akva alyuminiy eshiklar o'rnatib qo'yilgan do'stlar. Demak, biz hovlidan xonadon ichkarisiga kirib boramiz. Kirganimizda juda ham chiroyli bir xoshkamiz bor, mana kiraverishda. Bismillahirrohmanirrohim. Bu yerda o'rindiq, ya'ni oyoq kiyim kiyib o'tirsak bo'ladi. Devorda dekorativ suratlar. To'g'rida ko'zga o'zingizni ko'rib ishga ketayotganda yoki uyga kelganingizda o'zingizga qarab kirsangiz bo'ladi. Kiraverishda kattagina eshigimiz bor, ikkita qanotlik. Do'stlar, o'ng qo'ldan boshlab ko'rsataman. O'ng qo'limizda birinchi spalni. Mana spalni. Uyimiz to'liq yangidan remont bo'lgan. Birinchi etajimiz to'liq remont bo'libdi. Oyoq ostidagi pol tabiiy mahsulot, ya'ni yog'och mahsulotidan qilingan parket hisoblanadi. Mana kattagina xol, xolda kamin ham o'rnatib qo'yilgan. Uyimiz juda ham chiroyli qilingan do'stlar. Albatta, o'zingizlarning fikrlaringizni kommentariyada qoldirishni unutmanglar. O'ng qo'limizda kattagina zal, tarixiy ko'rinishda qilingan zalimiz ko'rsak bo'ladi. Juda ham chiroyli qilgan. Patologlarimiz balandligi 4.5-4.30 atrofida do'stlar. İkide çıralı kandil edingen ve galgen çıralı koruyuşdaki akva lampışkalar koyup koyuyor. Bir yerde 3'te katta plastik romumuzu onatıp koyuyor. Doğru da sanuzel. Doğru da sanuzel, sanuzel kursu deyelim. Sanuzelim sanuzel, bir yerde katta kılıyor. Bir de unitaz, vakvina, vanna, sushilka hammasi o'rnatib qo'yilgan va albatta ko'zgular ham bor. Mana sushilkalarimiz. Eshiklarimiz chiroyli eshiklar qo'yib qo'yilgan va bu yerda bitta spalni yonida spalnimiz ham bitta 4 ga 5.5 tashkil etadi. Polni kvadrat metrlari, ya'ni obshi kvadrat metrlari opisaniyada ma'lumot yozilgan bo'ladi. Mana bu to'g'ridagi kuxna.
Mana kuxnamiz. Kuxunni mebellar, gaz plitalar hammasi tayyor. Kelib yashasangiz bo'ladi. Oyoq osti adashmasam bu yerda to'plib pol. Kabel qilingan. Dekorativ suratlarni ko'rsak bo'ladi. Patolog o'zi chiroyli qandalangan. Mana bu o'rtadagi eshigimiz hovliga qaragan. Yani shu yerdan hovliga kirib kelsak bo'ladi. Aynan kiraverishda chap tomonimizda bo'ladi bu. Dam olish xonasi. Dam olish xonasida mana divan kreslolar o'rnatib qo'yilgan. Yuqorida qandillar. Endi biz dam olish xonasidan chiqdik do'stlar. Chiqqanimiz mana chap tarafimizda yuqoriga ko'tarilgan zina va pastga tikuv suyuqiga tushadigan zinamiz bor. Tepa qavatda olamiz. Zinalar 1.20 atrofida kenglikda qilingan. O'ng qo'limizda garderobli xonamiz bor. Yotoqxona qilsak ham bo'ladi, uning yonida ichkarisida cherdakka chiqargan joyimiz bor. Bu yerda narsalar qo'yib qo'yishdi, shuni ko'rsata olmaymiz. Mana o'ng chap tarafimizda bo'lyapti, kattagina xol. Xolimiz juda ham keng. Mana xolni ko'rsatsa ham bo'ladi. Endi bu to'g'ridagi chiqqanimiz o'ngdagi katta spalni. Kanserni o'rnatib qo'yilgan. Uni yonida ham yana bitta spalimiz bor. Bolalar xonasi. Yana bir ma'lumotlar qaytarib o'taman. Toshkent viloyati Zangiota tumanidamiz. 802 bo'lgan uchastka. 3 o'rindan iborat 12 ta xonasi bor. Bahosi 390 ming dollar deyshyapti. To'g'rida sanozil do'stlar, sanozilimiz. Dush ko'rinishda qilingan. Bu yonimizda esa o'ng qo'lda erkaklar garderobli xonasi, chap qo'limizda esa ayollar garderobli xonasi do'stlar. Biz mana uyda deyarli tanishtirib bo'ldik. Endi pastda tikuv sexi bor. Uni ko'rsatamiz. Undan oldin balkondan yana hovlini ko'rinishini ko'ramiz. Mana bu joyimizda balkon bor. Mana hovlining yuqoridan ko'rinishi. Yashil hududimiz va atrofdagi uylarni ko'rsak bo'ladi do'stlar. Endi biz pastga tushib, tikuv sexini ko'rsatamiz. Padoga tushadigan zina bor, zina orqali pastni ko'rsatamiz. Uyning podvaliga ham shu yerdan kirsak ham bo'ladi, tashqaridan yana hovlidan kirsak ham bo'ladi. Xonadon vakillari bu yerda tikuv sexi ochib olishgan. Aynan tikuv sexi ham shu xonadonga qo'shib sotiladi. Buni ko'ryapmiz. Tayyor tadbirkorlik ham aynan xonadon o'zida. Bu yerda katolli xonamiz bor va hovliga chiqadigan tashqariga chiqadigan zinamiz joylashtirilgan. Mana bu to'g'rida. To'g'rida esa sanozilimiz bor, dush ko'rinishda. Ishchilar shu yerda mana shu sanozildan foydalanishadi. Albatta, sizlardan so'rab qo'ymoqchi bo'lganimiz bu kommentariyada fikrlaringizni qoldirib, like'larni bosib va xonadon 390 ming baholayapmiz. Bunga qanaqa fikrdasiz? Fikrlaringizni qoldirasiz va videomizni o'ng
tarafdagi pastda aynan shu xonadan sotib olish uchun raqamlar qoldirdik. Hammaga rahmat, sog'lik salomat bo'ling. Yana ekranda ko'rishguncha xayrli bo'lsin.